Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra, bugun dunyo bo'ylab bolalarning 81% yetarlicha jismoniy harakat qilishmaydi. Bolalar aksar vaqtlarini o'tirib o'tkazishadi. Girls globally were less active. Qizlar o'g'il bolalarga qaraganda kamroq faol. Hisob kitoblarimizga ko'ra, 85% qizlar maslahatga muhtoj bo'lmagan. Bolalar orasida bu ko'rsatkich 78, ya'ni o'rtadagi global farq 7%. Bangladesh harakatsizlikda quyi o'rinda. Ammo hamon bolalarning 66% kunda 1 soatlik jismoniy mashqlarni bajarishmaydi. Eng yomon ko'rsatkich Janubiy Koreyada. Harakatsizlik darajasi 97%ga yetgan. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining aytishicha, jismoniy salomatlikka putur yetarkan miyaning rivojlanishi va ijtimoiy munosabatlar ham zarar ko'rmoqda. O'yin bo'lishi mumkin. Maktabga piyoda yoki boskilda borish, jismoniy tarbiya darslari, 60 daqiqalik mashqlar bajarilishi kerak. Bu sog'liqni saqlash tashkiloti maslahati. Hisobotga ko'ra, dunyo bo'ylab mashq qilish darajasi birozgina yaxshilangan. Ammo aqliy ko'rsatkichlarga diqqatni kuchaytirish va sport markazlarining yetarli emasligi, dijital o'yinlarning ko'payishi bolalarning o'tirib qolishlariga sabab bo'lmoqda.